Voydot.net taqdim etadi. Oradan o'tdi bir kun, hayotda kechagi kun, qalbimda isming bugun uyqu bermas. O'zimga tushunolmay, bu dardni anglayolmay, visoling har tarafdan uyqu bermas. Nega ko'rgim keladi, yana ko'rgim keladi, yonimda bo'lmasang-da oromim yo'q. Aqlimga nima bo'ldi, g'ururim qayda qoldi, osongina yengildim, oromim yo'q. Ko'zingni qorasiga, sochingni tolasiga, jonimni fido aylay visoling soyasiga, taqdirning g'oyasiga, yo'q dema sovg'asiga, oshiqlar orasidan men saylandim. Ko'zingni qorasiga, sochingni tolasiga, jonimni fido aylay visoling soyasiga, taqdirning g'oyasiga, yo'q dema sovg'asiga, oshiqlar orasidan men saylandim. Yodimda har qarashing, yana tanbeh berishing, asta lavash yeyishing xayolimda, yuragimni ezishing, xayolimda kezishing, liftdan qo'rqib chiqishing xayolimda. Kiyib egningga libos, kelindek o'ltirarding, qaniydi men yoningda yor bo'lolsam. Sen esa begonadek, bar yaqin xuddi do'stdek, do'stmasman senga menlik yor bo'lolsam. Ko'zingni qorasiga, sochingni tolasiga, jonimni fido aylay visoling soyasiga, taqdirning g'oyasiga, yo'q dema sovg'asiga, oshiqlar orasidan men saylandim. Ko'zingni qorasiga, sochingni tolasiga, jonimni fido aylay visoling soyasiga, taqdirning g'oyasiga, yo'q dema sovg'asiga, oshiqlar orasidan men saylandim. Menga yana qandayin jazolaring ko'p, mendan ortiq bilaman oshiqlaring ko'p, jazolaring ko'p, oshiqlaring ko'p, qiynoqlaring ko'p, adolaring ko'p. Ko'zlar ko'zga tushganida hayajonlar ko'p, yelkam uzra ko'tarsamda og'irliging ko'p, birga o'tgan damlarimiz bo'lsa edi ko'p, qiynoqlaring ko'p, adolaring ko'p. Ko'zingni qorasiga, sochingni tolasiga, jonimni fido aylay visoling soyasiga, taqdirning g'oyasiga, yo'q dema sovg'asiga, oshiqlar orasidan men saylandim. Ko'zingni qorasiga, sochingni tolasiga, jonimni fido aylay visoling soyasiga, taqdirning g'oyasiga, yo'q dema sovg'asiga, oshiqlar orasidan men saylandim. Voydot.net birinchi sifatli.